Ana Gerkulesda ko'tarildi yuqoriga qarab 10 ta tuya. 10 ta tuya. Ana Janka polvon omon bo'lsin. Janka polvon. Ana hozir tushirib olaylik. Ana kelyapti yuqoriga qarab 10 tuya. Ana Farg'ona, Qo'qon, Yangi Qo'rg'on. Ahror hoji akamizning Gerkules Islom motori bilan qani kelyapti yuqoriga qarab 10 tuya. Karim polvon omon bo'lsin. Karim polvon, Vodiy Ko'pkari qiroli. Namangan ya boshqa degan To'raqo'rg'on omon bo'lsin. Namangan Ahmad Ali hoji bobomizning Vohan motori bilan. Ana yuqoriga qarab keldi, yuqoriga 10 ta tuya. Namangan Mingbuloq. Omon bo'lsin, Ahmad Ali hoji akamizning Vohan motori bilan Karim polvon. Tabriklaymiz, Karim aka. Karim polvonning muxlislari. Toshkemirimiz to'rtta tuya solingan. Ahmad Ali hoji akamizning vohasi bilan tabriklaymiz. Afsonaviy Gerkules otning bolasi. Vodiy Ko'pkari qiroli Karim polvon omon bo'lsin. Qani yuqori chopilyapti, do'stlar. 10 ta tuya Abduhojim aka Safarovning solimlari. Taka kermada.